Qayerdansiz, uka? Ismingiz nima? Sirdaryodanman, aka. Sirdaryodan. Ismingiz nima? Inom. Inomjon. Yoshingiz nechidan? Nechinchi yilsiz? 87-yilman, 37 da yoshim. 87 37. Qarang, qofiyani qarang, 87 37. Bizni kanalda kim tavsiya qilgan? Qanchadan beri kuzatasiz? Shu yerda usta bolalardan olgandim kanalingizni. Shu yerda kelganimga ko'ra o'zi bir to'ra bo'ldi, to'ra besha bo'ldi kelgan. Birinchi marta kelish shekilli Rossiyaga ham. Ha, birinchi marta kelish. Chunki sochingiz ham qop-qora-yu hali deyman. Ko'chada yuramiz aka. Ha, gap yo'q. Nima ish qilyapsiz endi? Qayerdasiz? Rossiyani qayerdasiz? Taksida ishlayman aka, Yandeksda ishlayman. Ha, Yandeksda. Moskvadami? Yo, Pitermi? Ha, o'zimizda ham Yandeksda ishladim. Yo'q, Piterda emasman o'zi. Hozir Rostov-na-Donudaman. Ha. Rostov kelgandim, daqiqa. Gap yo'q. Xo'sh, qachon endi ketasiz uyga? Qachon ketdingizlar? Qachon ketdingiz ham ketaverasiz, ha, gap yo'q. Nechta bilet oldingiz 36-turga, Inomjon? Bitta aka. Bitta boyagina oldim. 5 ta qoldi, hozir sizga o'shanda oldim. Nechi bilet raqam? 26 nechi edi? 26si bor edi. Qaraganim yo'q aka, shuni oldim bo'ldi, o'zlari telefon qiladi deb yuribman to'g'risiga. O yerda esim. Mana shu 26si bor edi. 26 83. Ha. Uka, tabriklayman. Taksilar o'zi zo'rg'a yuradi, bilasizmi? Biron narsa chiqib qolsa shart ketib yuboraman deysizda, mana deb yuruvdingizmi? Shunday deb yurdim aka, to'g'risiga. Borasan, Xudodan so'radim bora. Nima deb so'radingiz? Ertaroq uyga qaytay deb so'radim. Tabriklayman uka, Jitaur Dashin sizga nasib qildi. Quli bo'lsin, Jitaur Dashin. Rahmat aka, gap yo'q. Gap yo'q akajon, rahmat. Mingdan ming roziman aka. Rahmat aka, gap yo'q. Omad sizga bersin. Gap yo'q. Tan berdim aka, rost ekan, gap yo'q. Gap yo'q. Rahmat akajon, rahmat. Qoyil qoldingiz, Rossiyada rost narsa ham bor ekan-u deb, ha? Ha? Rossiyada bir rost narsa bor ekan-u deb yubordingizmi? Bor ekan, haqiqatdan haqiqat bor ekan, gap yo'q aka. Ishonasizmi aka, kelganimdan beri o'sha narsani eshitganimdan beri borku, mana shu narsaga umid qilib yuribman, dangal. Yutib qolsam kerak, baribir yutib qolsam kerak. Siz o'ynamasangiz yutmaysiz-ku, o'ynasangiz yutasiz. Birov gap bilan nima qilganim yo'q. Shu Yakobga dedim, haqiqatmi desam, bizdan Andijondan ko'p yutgan ekan, ha? Andijondan. Andijonlik boladan oldim. Andijondan dedi, ko'p yutgan dedi. Bo'ldi, yutganmi dedim, gap oldi. Kunduz bordi, shu bilan o'ynab yuraman. Ay, gap yo'q. Молодец. 5 yildan degan ancha. Gap yo'q. Zo'r yigit ekansiz. Omadingiz bersin uka. Nechta farzand bor uka? Oila bormi? Bitta o'g'lim bor. Bo'ldi, uyga qayting bo'lmasa uka. Borib, o'g'ilchani oldi, Jitaurda o'tkazib olib, ota-onani solib, ha? Inshaalloh, inshaalloh aka, qaytamiz. Obunachilarga tilaklar bildirib qo'ying uka, yaxshi tilaklarni. Hammadan rost ekan aka, hammani Xudo yetkazsin shu kunlarga aka. Obunachilar rost ekan, gap yo'q. Nima niyat o'ynagan bo'lsa niyatiga yetsin aka. Nimani niyat qilsa o'sha narsaga yetsin aka. Gap yo'q. Allohdan so'rasa berar ekan aka. Dangal Xudodan so'radim. Seriozni. Bugun ham so'radim. Xudo chiqsin-da, chiqsa ketaman. Ben o'zingiz vatangiz o'zingizga aka. To'g'ri. Молодец uka. Uka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Omadingiz bersin. Mashinangiz tayyor. Bilet olib shunday uchasiz. Mashinangiz turibdi sizni kutib. Biletni olaman, ketaman aka. Nima qilay, Yandeksga ulatib qo'yaymi? Borgunizcha. Shunday qilamiz endi. Omadingiz bersin uka. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Gap yo'q. Sog' bo'ling, salomat.